Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda Samarqand shahrida ilk bor tramvay qatnovi yo'lga qo'yildi va prezident Mirziyoyev yo'lovchilar bilan birga tramvayda shahar kezdi. Niyat xalqqa xizmat qilish. Bugungi tramvaylar morak bo'lsin. Jahon banki va O'zbekiston hukumati mamlakatda oliy ta'lim tizimini zamonaviylashtirishga qaratilgan kredit loyihasini imzoladi. Turkiyada prezidentlik respublikasini tuzish masalasi ovozga qo'yildi. Ankara kriterleriyle yola devam edin. Yarın bunun da dönüm noktası olacak. Pokiston sudi shakkoklikda ayblab, bir talabani urib o'ldirishda gumon qilingan 8 kishi qo'lga olinganini bildirdi. Bu va boshqa mavzular dasturimizda bu Ozodlik radiosi. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. 16 aprel xabarlari bilan men Barno Anvar. Dastlab O'zbekistonga oid xabarlar. 15 aprel kuni Samarqand shahrida ilk bor tramvay qatnovi yo'lga qo'yildi va prezident Mirziyoyev yo'lovchilar bilan birga tramvayda shahar kezdi. Niyat xalqqa xizmat qilishlar bilan birgalikda bugungi tramvaylar morak bo'lsin. Bundan buyon Samarqandning temir yo'l vokzali va Sartepa mavzesi yo'nalishidagi 6,5 kilometr masofada 8 tramvay qatnaydi. Rasmiy xabarda kelgusida yana 4 yo'nalish bo'yicha 20 tramvay qatnovi yo'lga qo'yish rejalangani aytildi. Shaharda tramvay qatnovini yo'lga qo'yish taklifi 6 oy oldin Mirziyoyevning o'zidan chiqqan edi. Jahon banki va O'zbekiston hukumati mamlakatda oliy ta'lim tizimini zamonaviylashtirishga qaratilgan kredit loyihasini imzoladi. Gazeta.uz saytining xabar qilishicha, hujjat 11 aprel kuni imzolangan. 2017-2022 yillarga mo'ljallangan loyiha oliy ta'lim dargohlarining ixtisoslashgan malakali kadrlarini tayyorlash va mamlakat iqtisodiyoti rivojlanishiga xizmat qiladigan sifatli, aktual mavzulardagi tadqiqotlarni o'tkazish salohiyatini oshirishga qaratilgan. Loyiha uchun beriladigan kredit Jahon banki qoshidagi xalqaro taraqqiyot assotsiatsiyasi tomonidan imtiyozli tarzda ajratiladi. Kredit 25 yil davomida qaytarilishi lozim, buning 5 yili esa imtiyozli muddatdir. Endi esa ba'zi muhim xalqaro xabarlar bilan tanishing. Turkiyada prezidentlik respublikasini tuzish masalasi ovozga qo'yildi. Turkiyaliklar bosh qonunga kiritilajak 18 ta o'zgartishga ha yoki yo'q deb javob bermoqda. Bunday referendum hozirdanoq Turkiyaning Yevropa ittifoqi bilan munosabatlariga soya tashlamoqda. Yakshanba kuni Turkiyada borayotgan referendumda mamlakatda prezidentlik boshqaruvini o'rnatish masalasi ovozga qo'yildi. Agarda bu referendumda xalq ha deb ovoz bersa, u holda Rajab Toyyib Erdo'g'on yana 10 yil mutlaq hokimiyatda qolishi va bu Anqara hamda Bryussel o'rtasidagi tarang munosabatlarni izdan chiqarishi mumkinligi aytilmoqda. Konstitutsiyaga kiritilishi mumkin bo'lgan 18 ta o'zgartirish ma'qullangan taqdirda Turkiya parlamenti aksar vakolatlardan ayrilishi, hozirgi maqomdagi bosh vazir lavozimi tugatilishi, ayni paytda prezident adliya tizimi boshqaruvida ham asosiy vakolatlarga ega bo'lishi mumkin. Qariyb 78 million bo'lgan mamlakat aholisining 55 millioni ovoz berish yoshidadir. Referendumdan bir necha kun avval o'tkazilgan so'rov natijalariga ko'ra, ovoz beruvchilarning 51% Erdo'g'onning yana hokimiyatda qolishi tarafdoridir. Pokiston sudi shakkoklikda ayblab, bir talabani urib o'ldirishda gumon qilingan 8 kishi qo'lga olinganini bildirdi. Mamlakat shimol-g'arbidagi Mardan shahrida joylashgan Abdul Valixon universiteti talabasi bo'lgan Mashalxon ijtimoiy tarmoqlarda shirk keltiruvchi ma'lumotlarni tarqatishda ayblanib, kaltaklab o'ldirildi. Pokistonda shakkoklik bilan bog'liq ayblov tasdiqlangan taqdirda qonunchilikka ko'ra o'lim jazosi berilishi mumkin. Ammo ayrim paytlarda hali sudda tasdiqlanmagan ayblov uchun ham odamlar olomonning tazyiqi va zo'ravonligiga uchrashi kuzatiladi. 1990 yildan beri bu davlatda shirkda ayblangan kamida 65 odam olomon tomonidan o'ldirilgan. AQSh harbiylari Shimoliy Koreyaning sinovdan o'tkazgan navbatdagi ballistik raketasi uchirilishidan biroz o'tib havoda portlab ketganini bildirdi. AQSh harbiylariga ko'ra, muvaffaqiyatsiz raketa sinovi vitse-prezident Mayk Pensning Seulga safaridan bir necha soat avval amalga oshirilgan. Ayni paytda AQSh harbiylari o'z ittifoqchilari bo'lmish Janubiy Koreya va Yaponiya xavfsizligini ta'minlash uchun yaqindan ishlashga tayyorligini bildirmoqda. Bunga qadar Janubiy Koreya mudofaa vazirligi ham Pxenyanning navbatdagi sinovi muvaffaqiyatsiz bo'lgani haqida xabar bergan edi. 16 aprel kuni Mayk Pence Osiyo tinch okeani davlatlariga 10 kunlik safarini boshladi. Eronda 1600 nafardan ortiq kishi mamlakat prezidentligi uchun saylovga nomzodini qo'ydi. Bular orasida so'nggilardan bo'lib nomzodini rasmiylashtirganlar Tehronning 55 yashar hokimi Muhammad Baqir Qolibov, birinchi vitse-prezident 60 yashar Ishoq Jahongiriy va 60 yashar sobiq prezident Mahmud Ahmadinajoddir. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, nomzodlar jami soni 1636 nafarga yetgan va bularning 137 nafari ayol kishidir. Bunga qadar Eronda ayollar nomzodi qabul qilinmas edi. Saylovoldi kampaniyasi 28 aprel kuni boshlanadi. Eronda prezidentlik saylovi 19 may kuni bo'lib o'tadi. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. O'zbekiston siyosat. Prezident Mirziyoyev Samarqandni tramvayda kezdi. Tafsilotlar bilan Minbar Anvar. 15-aprel kuni Samarqand shahrida ilk bor tramvay qatnovi yo'lga qo'yildi va Prezident Mirziyoyev yo'lovchilar bilan birga tramvayda shahar kezdi. Rasmiy televideniyada prezidentning viloyat faollari bilan tramvayda chaqchaqlashib borayotgani ko'rsatildi. Shaharda tramvay qatnovini yo'lga qo'yish taklifi 6 oy oldin Mirziyoyevning o'zidan chiqqan edi. 2016-yilning 5-oktabrida Samarqandda bo'lgan Mirziyoyev yo'lovchi tashuvchi transport tizimini rivojlantirish uchun tramvay yo'llarini qurish kerak deb taklif qilgandi. Hammalaring, xabarlaring bor, Samarqandda mana tramvay bo'ladi, mana boshlab yubordik. Birinchi navbatini Navro'zga ochamiz. O'zbekiston prezidenti matbuot xizmatining xabar qilishicha, oradan 6 oy o'tib, shaharda tramvay qatnovi yo'lga qo'yildi va 15-aprel kuni bu yo'nalishni ochib bergan Mirziyoyev ilk yo'lovchilar bilan birga tramvayga chiqdi. Prezident matbuot xizmatining xabar qilishicha, tramvayda prezident viloyat faollari bilan amalga oshirilayotgan islohotlar, aholi farovonligini yanada oshirishga qaratilayotgan e'tibor haqida samimiy muloqot qilgan. Niyat xalqqa xizmat qilishlar bilan birgalikda bugungi tramvaylar morak bo'lsin. Bundan buyon Samarqandning temir yo'l vokzali va Sartepa mavzesi yo'nalishidagi 6,5 kilometr masofada 8 ta tramvay qatnaydi. Rasmiy xabarda kelgusida yana 4 ta yo'nalish bo'yicha 20 ta tramvay qatnovi yo'lga qo'yish rejalangani aytildi. Bundan tashqari prezident Samarqanddagi xalq qabulxonalarini borib ko'rdi va qabulxona xodimlariga eng asosiy e'tiborni odamlarni rozi qilishga qaratishni ta'kidladi. Avvalambor sizlarni ko'rganimdan xursandman. Odamlar hozir juda katta niyati, orzu umidi, shu hayotimda o'zgarish bo'ladi degan niyat bilan yurdim. Ijro organi odamlarning saviyasini o'zgartirmasak, men ham bilib turib bilmaslikka olib chiroyli gaplar gapirib yuraversam, hozirgi xalqimizni umidi, istaklarini amalga oshirishimiz juda qiyin bo'ladi. Hozir intizom zarur, tartib zarur. Prezident Shavkat Mirziyoyev edi. Prezidentning 12 yanvardagi qarori bilan Samarqandda umumiy qiymati 250 million dollarlik Urgut erkin iqtisodiy zonasini tashkil qilish harakati ham bormoqda. Prezident viloyatga safari davomida bu borada alohida to'xtaldi. Mana endi hozir eng katta bu yerda yo'nalish tekstil deyapsizlar. Hamma tekstil qilaversa paxta qayerda olamiz degan savol ham turibdi-da. Ikkinchi guruh tashkil qilasizda. Shu dunyodagi Koreyadagi, Xitoydagi, Turkiyadagi industrial zonaga borib, bir 15 kun shu yerda turib keladi. Borib mukammal o'rganib shu Urgut bizga bir yilda dunyo qarashimiz o'zgarishi. Prezident Shavkat Mirziyoyev edi. Samarqand markazida 2 yil ichida xalqaro standartlardagi erkin sayyohlik zonasi quriladi. Loyihada shahar markazidagi Amir Temur ko'chasida sayyohlik ko'ngilochar mehmonxonalar kompleksi va Samarqanddagi eshkak ichishga mo'ljallangan kanal yonida qishki dam olish kompleksini qurish rejalangan. Bundan tashqari safari davomida prezident viloyatda sayyohlarni qiziqtirishi mumkin bo'lgan boshqa maskanlar va ularni rivojlantirish uchun berilgan takliflar bilan ham tanishdi. O'zbekiston siyosat. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 11-aprel kuni o'tkazgan video selektor yig'inida huquqni muhofaza qilish organlari faoliyatini qattiq tanqid qilish ortidan militsiya bo'linmalarida ish soati og'zaki buyruq asosida 8 dan 23gacha qilib belgilangan tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. O'zbekiston ichki ishlar tizimida ishlovchi mulozimning ozodlikka chiqishi prezident Mirziyoyev tanqidlaridan so'ng militsiya xodimlari kuniga 13-14 soatlab ishlashga majbur bo'lmoqda. Mirziyoyev selektorda butun tizim ish faoliyatini qoniqarsiz deb topgan. Shundan so'ng bizga hamma kechki 11gacha ishda o'tirish kerak degan ko'rsatma berildi, dedi O'zbekiston ichki ishlar tizimida ishlovchi mulozim. Ozodlik bilan suhbatda ichki ishlar tizimidagi mulozimlardan yana biri tepani ko'rsatmalarsiz ham barcha xodimlar kuniga 13-14 soatdan ishlayotganini tasdiqladi. Mehnat kodeksining 115-moddasiga ko'ra O'zbekistonda xodim uchun ish vaqtining normal muddati haftasiga 40 soatdan oshmasligi kerak. 5 kunlik ish haftasi ish kunining uzunligi 8 soatdan, 6 kunlik ish haftasida esa 5 soatdan ortiq bo'lishi shart etib belgilangan. Ozodlik O'zbekiston Ichki ishlar vazirligidan ish vaqtining norasmiy o'zgartirilgani xususida izoh so'raganida telefon go'shagini ko'targan vazirlik matbuot xizmati xodimi vazirlik tizimida ish soatlari O'zbekiston Mehnat kodeksida belgilangani kabi ekanini aytdi va ayrim hollarda xodimlarni o'zlari ishda uzoq o'tirib qolishlarini ham rad etmadi. O'zbekiston Mehnat va Ijtimoiy ta'minot vazirligi huquqshunoslardan biri Ozodlik bilan suhbatda mamlakatdagi ko'pgina tashkilotlarda xodimlar belgilangandan ko'p ishlashini tasdiqladi. Lekin birorta men tashkilotda ko'rmadimki, buni ofitsial rasmiylashtirib qo'yilgan, norasmiy og'zaki berilgan topshiriq o'tirib desa
Misol uchun o'tirishadi, ishlashadi, lekin bunga xodim majbur emas. Lekin agarda boshliq xodimni 11 gacha o'tirasan bugun deb majburlasa, unda xodim qanchalik himoyalangan? Mehnat organi bor-ku, mahalliy mehnat organi. O'shanga shikoyat qilsa, ular ish beruvchi mehnat qonunchiligini buzganligi uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 49-moddasi bor. O'shanga asosan ma'muriy javobgarlikka tortiladi. O'zbekistonda mamlakat rahbari Shavkat Mirziyoyevning o'zi qo'l ostidagilarga tungi 2 da topshiriqlar berib, ertalab 6 da selektor o'tkazishi haqida bosh vazir muavvini Rustam Azimov o'tgan yil sentyabr oyidagi chiqishida gapirgan edi. Toshkentlik huquq faoli Surat Ikromovga ko'ra, O'zbekistonda militsiya huquqi ko'p toptaladigan kasblardan biri hisoblanadi. O'zbekistonda 2016 yilning sentyabr oyida ichki ishlar organlari xodimlarini ijtimoiy himoyalashni yanada kuchaytirish maqsadida ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonun qabul qilingan esa-da, ularning belgilangan soatlardan ko'p ishlashi va uning evaziga hech qanday tovon olmasligi odat tusiga kirgan. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'diradi. O'sha savollar javobini Begim kunlarida Ozod nazarda tinglang. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot. Turkiyada prezidentlik respublikasini tuzish masalasi ovozga qo'yildi. Tafsilotlar bilan yana men Barnon var. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onni yana 10 yil hokimiyatda qolishini ta'minlash mumkin bo'lgan konstitutsional o'zgartishlar ovozga qo'yildi. Turkiyaliklar bosh qonunga kiritilajak 18 ta o'zgartishga ha yoki yo'q deb javob bermoqda. Bunday referendum hozirdanoq Turkiyaning Yevropa ittifoqi bilan munosabatlariga soya tashlamoqda. Yakshanba kuni Turkiyada borayotgan referendumda mamlakatda prezidentlik boshqaruvini o'rnatish masalasi ovozga qo'yildi. Agarda bu referendumda xalq ha deb ovoz bersa, u holda Recep Tayyip Erdo'g'on yana 10 yil mutlaq hokimiyatda qolishi va bu Anqara hamda Brussel o'rtasidagi tarang munosabatlarni izdan chiqarishi mumkinligi aytilmoqda. Konstitutsiyaga kiritilishi mumkin bo'lgan 18 ta o'zgartirish ma'qullangan taqdirda Turkiya parlamenti aksar vakolatlardan ayrilishi, hozirgi maqomdagi bosh vazir lavozimi tugatilishi, prezident adliya tizimi boshqaruvida ham asosiy vakolatlarga ega bo'lishi mumkin. Qariyb 78 million bo'lgan mamlakat aholisining 55 millioni ovoz berish yoshidadir. Referendumdan bir necha kun avval o'tkazilgan so'rov natijalariga ko'ra, ovoz beruvchilarning 51% Erdo'g'onning yana hokimiyatda qolishi tarafdoridir. Erdo'g'on referendumga bir kun qolganda Istanbulga yig'ilgan tarafdorlari oldida chiqish qilib namoyishlarda qatnashdi. Bakıyoruzki, kim Avrupa ülkeleri 16 Nisan'dan sonra geçeceğimiz yeni yönetim sistemine karşı alenen kampanya yürütüyorlar. Size ne ya? Size ne? Adolat va taraqqiyot partiyasi yetakchisi bo'lgan Erdo'g'on referendum sababini o'tgan yili iyuldagi harbiylarning davlat to'ntarishiga urinishi, kurd separatchilarining isyonlari, Suriyadan kelayotgan qochqinlarning mamlakat hayotiga ta'siri, terrorchilarning takroriy hujumlari mamlakatda kuchli prezidentlik boshqaruviga ehtiyoj paydo qilmoqda deb izohladi. 16 aprel kundagi referendum Turkiyada o'tgan yil yozdagi davlat to'ntarishiga urinish ortidan joriy etilgan favqulodda holat hanuz kuchda qolayotgan bir kezda o'tkazildi. Iyul oyidagi davlat to'ntarishiga urinishdan so'ng Turkiyada 10 minglab odam, ular orasida 10lab jurnalist ham hibsga olindi va qator matbuot nashrlari yopib qo'yildi. Muxolifatdagi Milliyatchi harakatchi partiyasi ham Erdo'g'on partiyasi bilan oshkor qilinmagan kelishuvdan so'ng o'z tarafdorlarini konstitutsional o'zgartishlarni ma'qullab ovoz berishga chaqirdi. Mamlakatdagi ikkinchi yirik siyosiy partiya bo'lgan Jumhuriyat xalq partiyasi esa bu o'zgarishlarga qarshi chiqmoqda. Partiya vakili Selina Dog'an bu o'zgarishlar kuchga kirgan taqdirda Turkiyaning Yevropa ittifoqiga qo'shilish umidi puchga chiqishi mumkin deb aytdi. Tanqidchilar bu referendumdan so'ng mamlakatda saylangan diktatorlik rejimi bunyodga kelishi mumkinligidan xavotir bildirmoqda. Ozodlik radiosining qisqa to'lqindagi eshitirishlarini har kun oqshom Toshkent vaqti bilan soat 19 dan 20 gacha 13630 kHz 2197 metr 15180 kHz 19.63 metr to'lqinlarida soat 21 dan 22 gacha 9390 kHz 39.7 metr 11790 kHz 24.88 metr qisqa to'lqinlarda tinglashingiz mumkin. Dasturimiz davomida Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi militsiyada ishlashni istaganlarga ish taklif qilmoqda. Do'konog'ichligi bilan nom chiqargan Farg'ona viloyati hokimining qabulxonasida muomala o'zgargani haqida Ozodlikka maktub keldi.
Toshkentda Agrobank fermerlar hisobidan roziligisiz 150 ming so'mdan yechib olayotgandan shikoyat bo'ldi. Amnesty International 2016-yilda dunyo bo'ylab ijro etilgan o'lim jazosining soni ozaydi deb hisobot berdi. Bu va boshqa mavzular dasturimizda bu Ozodlik radiosi. Dasturlarimizni ozodlik.org sayti, Ozodlikning YouTube'dagi sahifasi, Android va Apple telefonlari uchun ishlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin. O'zbekiston va dunyo yangiliklarini Ozodlikda kuzating. Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot. Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanidagi paxtakor va g'allakor fermerlar Agrobank joriy yilning 1-yanvaridan boshlab ularning roziligisiz hisob varag'idan abonent to'lovi yechib olayotganidan ozodlikka shikoyat qildilar. Bu haqdagi tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Yangiyo'l tumanidagi ismi sir qolishini so'ragan paxtakor fermerlardan biri u mijozi bo'lgan Agrobank fermerlar hisobidan o'z boshimchalik bilan abonent to'lovi ushlab qolayotganini aytdi. Men tadbirkorlik ro'yxatdan, fermer xo'jalik tadbirkorlik ro'yxatidan o'tganimdan keyin Yangiyo'ldagi o'sha Agrobank bilan shartnoma tuzganman-da. U aytgan, bizning xizmat haqqimiz sizni aylanma mablag'ingizni 3% bank xizmati uchun olinadi degan. Aylanma mablag'ini 3% bank xizmati qilib olyurdi-da, endi mana Yangiyo'ldan keyin aylanma mablag'idan 3% tashqari har bir fermer xo'jalikdan eng kam ish haqqini bir minimal kasi har oy nima deydi? Tarif rejasi asosida ushlab qolinsin. 150 ming so'm sizdan 5 so'ragan ushlab qolayotgan kunlari bo'ldi. Bizdan 5 so'ro. Dedi fermer. Uning aytishicha, bank bu o'rinda o'z mijozining puliga undan ruxsat so'ramasdan xiyonat qilmoqda. U mandan misol chiqib ketayotgan 1 so'm pul, 1 so'm pulni bank meni ruxsatimsiz. Har kuniga qolsam 1 so'm pul olish haqqi yo'q, lekin buni har oy men oxirgi vitskaga nima ko'tarib kelaman. Bank xizmati uchun 150 ming yana 3% qolgan o'sha obrotdan bank ehtiyojlari uchun ya'ni 700 ming so'm har xil pullarni olib tashlagan. Ya men ruxsat bermadim-ku, nimaga oldingsan bu bank xizmati uchun dedi, sizdan bir so'rag'am olaveramiz dedi. Yangiyo'l tumanining o'zida har 12 oy 150 ming so'm to'laydigan bo'lsam 1 million 800 ming so'm bank xizmatidan tashqari tarif uchun to'lashim kerak bo'ldi. Dedi fermer. Fermer Agrobank boshqaruvining joriy yilning 9-yanvarda qabul qilgan bu haqdagi qarorini oradan 3 oy o'tib uning qo'liga tutqazishganini qo'shimcha qildi. Yangiyo'l tumanida g'allachilik bilan shug'ullanadigan boshqa fermer ham Agrobankning hisob raqamlaridan mijoz ruxsatisiz abonent to'lovi yechib olinayotganini tasdiqlar ekan, ayni paytda ular olayotgan kreditlarni ham mustaqil sarflay olmayotganidan shikoyat qildi. Agrobank Yangiyo'l filialining o'zini Muzaffar deb tanishtirgan mulozimi Ozodlik bilan suhbatda mijozlardan olinayotgan abonent to'lovi 1 apreldan boshlab to'xtatilganini aytdi. Yo'q, u narsa olib tashlandi-ku. Olib tashlangan yo'q. Ba'zida komissionli bilan to'xtaydi, abonentchi bilan bu narsa olib tashlangan. Mana shu oydan olib tashlangan. Dedi bank mulozimi. Bank mulozimining bu gapidan so'ng biz yana paxtakor fermer bilan bog'lanib, unga abonent to'lovi olib tashlangani haqidagi xabarni yetkazdik. Fermer esa mulozimning bu gapi yolg'on ekanligini aytdi. Ozodlik bu masalaga munosabat olish uchun Agrobank aksiyadorlik tijorat banki bilan kun davomida bog'lanishga harakat qildi, lekin avtomat javob bergichga ulangan telefonlar bizga lozim ichki raqamni tergach uzilib qolaverdi. Ozodlik radiosi. Mehnat muhojiri. Moskvaning Basmanniy tuman sudi Peterburgdagi terrorchilik amaliyotlariga aloqadorlikda gumon qilinayotgan Lesnoy kafesi ishchisi 45 yashar Shohista Karimova va Tojikistonlik oshpaz Ortiq Sodiqovni hibsda qoldirdi. Shohistaning himoyachisiga ko'ra, uning sumkasidan topilgan granatani Moskvali operativ xodimlar tashlab qo'ygan. Boshqa tafsilotlar bilan Moskvadan men Umidbek 7 aprel kuni Sankt-Peterburgdagi portlashlarga aloqadorlikda ayblanib hibs etilgan 45 yashar O'zbekistonlik Shohista Karimova va Tojikistonlik oshpaz Ortiq Sodiqov Moskvaning Basmanniy tuman sudiga keltirildi. В местах проживания этих лиц изъято взрывное устройство, идентичное обнаруженному на станции площади Восток. Qo'lga olinganlarning yashash joylaridan Площадь metrosida topilganga o'xshash portlovchi moslama, o'qator qurol va o'q-dori musodara qilindi. Biz qo'lga olingan bu shaxslarni hibsda qoldirishni so'rab sudga murojaat qildik, dedi Rossiya Tergov qo'mitasi vakilasi Svetlana Petrenko.
Tergovchilar Shohista Karimovaning sumkachasidan F1 jangovar granatasi, 2 dona detonator, zapal va mikroshema topilganini sud hakamiga bildirdi. Terrorchilikda gumon qilinayotgan Shohista Karimova 1971-yilning 4-mayida O'zbekistonda tug'ilgan. U bir o'zi 3 nafar farzandni boqayotgan. Ulardan biri voyaga yetmagan 16 yashar qiz ekanini sudga ma'lum qildi. Hibsga olinguniga qadar Shohista Moskva viloyatining Adinchovo tumanidagi kafelardan birida idish yuvuvchi bo'lib ishlab kelgan. U Rossiyaga 2016-yilning sentyabrida umrida birinchi marotaba ish izlab kelganini aytdi. Shohista Karimovaning advokati Musa Abdulvahobov Basmanning tuman sudi qaroridan mutlaqo norozi ekanini va Shohista Karimova maxfiy xizmatlar xilasi qurboni bo'lganini sudda yig'ilgan jurnalistlarga aytdi. Men bu ayolning hibsga olinishiga mutlaqo qarshiman. Men uchun aniqki detonator va mikroshemalar tergov amaliyotlarini olib borayotgan operativ xizmat xodimlari tomonidan tashlab ketilgan. Tergov jarayonida ishtirok etgan niqobdagi operativ xodim zapalni olib, uning biologik izlarini qoldirish maqsadida sochlariga surtgan deya Shohistadan olingan ma'lumotlarga tayanib so'zladi advokat Musa Abdulvahobov. Advokatning bu iddaolarini Rossiya huquq-tartibot idoralari vakillari rad etishmoqda. Advokat FSBchilar detonatorlarni Karimovaning sochidan tashqari qo'ltig'iga ham surtishga buyurganini aniqlaganini aytdi. Sud Shohista Karimova va Sodiq Ortiqovni 3-iyungacha hibsda qoldirish to'g'risida qaror chiqardi. Basmanni sud zalidan chiqarilgan va koridorda bir nechta qo'riqchi qaramoqda kishanlangan holda ketayotgan Shohista jurnalistlar oldida yig'lab yubordi va baqirdi. Rossiya matbuoti e'lon qiling, men aybdor emasman. Meni podstavka qilishdi. Agarda haqiqatni istasangiz, yetkazing buni. Ozodlik bilan mikrofon suhbatda advokat Musa Abdulvahobov sudda tergovchilarni noqonuniy xatti-harakatlarda ayblagani uchun bosim ostida qolganini ma'lum qildi. Ko'chaga boshqara olmay qolganini gapirgan ko'plab muhojirlar, tinimsiz tekshiruvlar ularning daromadlariga ham salbiy ta'sir qilayotganini bildirmoqda. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Qurultoy eshittirishi siyosiy muammolar borasida ekspert va kuzatuvchilarning davra suhbatidir. Mamlakat ichkarisi va tashqaridagi tahlilchilarning efirda to'qnashgan fikrlari qurultoyda. Siyosiy muammolar yechimini biz bilan birgalikda muhokama qiling. Ozodlik radiosi, jurnalistik surishtiruv. Sankt-Peterburgdagi tibbiyot universitetining surxondaryolik talabasi kontrakt pulini to'lash uchun chet el valyutasini sotib olishiga yordam berishni so'rab, Shavkat Mirziyoyevning virtual qabulxonasiga 16-yilning oktyabrida murojaat qilgan. Murojaatiga 9 kundayoq javob olganiga qaramay, uning masalasi hanuz hal bo'lgani yo'q va shu kunda talaba darslarga kiritilmayapti, imtihonlarini topshira olmayapti, kontrakt pulini yaqin kunlar ichida to'lamasa o'qishdan haydalishi mumkin. Tafsilotlar bilan Sarvar Usmon. Surxondaryoning Boysunida tug'ilib o'sgan Sherali Norqulov Pavlov nomidagi Sankt-Peterburg 1-chi tibbiyot universitetida shartnoma asosida o'qiydi. Ozodlikka murojaat qilgan Sheralining aytishicha, u 1-chi kursda o'qish uchun 186,000 rubl edi, hozirda 200,000 rubl bo'ldi. Hozirda Sherali 2-chi kursda o'qiyapti va joriy o'quv yili uchun 200,000 rubl to'lashi lozim. O'quv puli kechi bilan yanvargacha to'lab qo'yilishi lozimligi to'g'risida universitetda qabul qilingan tartib borligini bilgani uchun Sherali o'quv yili boshidanoq harakatini boshlagan. Lekin o'tgan yilning oktyabrigacha kerakli summani almashtira olmagan. Shundan so'ng u 16-yilning oktyabrida pul almashtirishga yordam berishini so'rab, o'sha vaqtdagi prezident vazifasini bajaruvchi Shavkat Mirziyoyevning virtual qabulxonasiga murojaat qildi. Sheralining aytishicha, xatiga javobni 9 kundayoq oldi. Javob Ipoteka bankning Surxondaryo viloyat filialidan keldi. Xat mazmuniga e'tibor berilsa, go'yoki hech qanday muammo yo'qday. Sherali bankka borsa bo'ldi, pulni beto'xtov almashtirib oladiganday. Lekin oradan 5 oydan ko'proq muddat o'tdi hamki, Sheralining Surxondaryodagi otasi o'g'lining o'qishiga to'lanadigan chet el valyutasini ipoteka bankdan ololgani yo'q.
Ozodlik ipoteka bankning Surxondaryo filiali bilan bog'landi. Bank xodimi Sherali Norqulovning murojaatini darhol eslab, aytgan so'zlaridan hech qanday muammo yo'q ekan degan tasavvur qoladi. Zayavka berib qo'yganmiz, viza kartalari erta-indin kelib qoladi, o'zi kelsin, muammo yo'q, pulni tushirib beramiz dedi xodim. Birozdan so'ng u bunday dedi: "O'sha yigit pasporti bilan kelsin, kartani ochib beramiz." Talaba Peterburgdan kela olmaydi, pulni otasi almashtirib olsa bo'lmaydimi degan savolimizga u invoislar, shartnomaning bandlari, kartani uchinchi shaxslarga berib bo'lmasligi to'g'risida gapirdi. Shundan so'ng Sherali bilan yana bog'landik va bank xodimidan eshitganlarimizni unga aytdik. Bank vakili bilan gaplashdim. Siz o'zingiz borishingiz kerak ekanda. Hozir men o'zim Sankt-Peterburgda o'qisam, kontrakt to'lash uchun baribir ota-onam qilsam bo'ladi. Bu ko'rasizmi, mana shu yerda ham oddiygina muammo. Pul u yerda men bo'ldimmi, boshqa bo'ldimmi, nima farqi bor u yerda? Dokumentlar hamma narsa qonuniy ko'rsatiladi, o'qiganligim to'g'risida. Dedi Sherali. Pavlov nomidagi Sankt-Peterburg 1-chi tibbiyot universiteti chet ellik talabalar bilan ishlash bo'limi xodimining ozodlikka aytishicha, bu o'quv yurtida 130 nafar o'zbekistonlik talaba bor. Ulardan 5 nafari Rossiya federal byudjeti hisobidan, qolgan 125 talaba kontrakt asosida o'qiydi. Universitet xodimi Sheraliga o'xshab kontrakt pulini to'lamaganlar darslardan chetlatilganini tasdiqladi. Pul to'lashni bundan keyin ham kechiktiraveradiganlar o'qishdan haydaladi, dedi u. O'zbekiston siyosat. Amnesty International 2016 yılda qatl etişlər azaydı. Mavzu təfsilatları bilan Ahmet Umar. Amnesty International təşkilatiga ko'ra 2016 yılda dünya boylab qatl etişlər sonu azaygan. Bunun əsasi səbəbi İran və Pakistanda qatllar sonunun azayganıdır. Təşkilatının 11 aprel günü elan qılınan hisabatıda yazılışıca, aynı paytda 2016 yıldagi qatllarının umumi sonu əvvəlgi 10 yıllıkka solishtirganda baribir ko'pdir. 2016 yılda en ko'p şahsını qatl etgan davlatlar İran və Pakistan safiga Xitoy, Saudiya Arabistoni hamda Iroq qo'shilgan. Tashkilotning o'lim jazosini o'rganuvchi guruhi maslahatchisi Chiara Sangiorgio ozodlik bilan suhbatda ayrim mamlakat rasmiylari qatllar sonini yashirishga urinayotganini aytdi. Hisobotga Xitoyda amalga oshirilgan qatllar kiritilmagan. Tashkilotga ko'ra, o'lim jazosi davlat siri bo'lgani uchun mamlakatdagi ko'p sonli qatllar haqida ma'lumot to'plashning iloji yo'q. Sangiorgio Xitoy qatllar soni eng ko'p davlat ekanini aytadi. 2016 yilda birgina Xitoyning o'zida amalga oshirilgan qatllar qolgan barcha mamlakatlardagi qatllarning umumiy sonidan ko'pdir. Ammo Amnesty International 2009 yildan beri Xitoyda ijro etilgan o'lim jazosi haqidagi taxminlarni e'lon qilmay keladi. Tashkilotga ko'ra, Xitoy rasmiylari Amnesty International taxminlaridan nojo'ya maqsadlarda foydalanadi. So'nggi taxminlarga ko'ra, 2016 yilda Xitoyda minglab odam qatl etilgan. Hisoblarga ko'ra, ularning soni 10 mingdan oz. Muhimi, qatl etishlar soni 2016 yilda oldingi yilga solishtirganda ozaygan. Ammo tashkilot Xitoy rasmiylari ularning qatllar soni ozaygani haqidagi iddaolarni tasdiqlashning iloji yo'qligini bildirdi. Shu sababdan Amnesty International Xitoy rasmiylarini shaffof bo'lishga hamda bunday ma'lumotlarni ommaga oshkor qilishga qaratilgan chaqiriqlarni yana takrorlaydi, deyiladi hisobotda. Xitoyni hisobga olmaganda 2016 yilda qayd etilgan qatllarning 55% Eronda amalga oshirilgan. Eronda 2015 yilda 977 odam qatl etilgan bo'lsa, 2016 yilda bu ko'rsatkich 567 ga tushgan. Mamlakatda qatl etishning eng keng tarqalgan uslubi dorga osishdir. Pokistonda esa 2016 yilda 87 odam qatl etilgan. Mamlakatda 2015 yilda 326 odam qatl etilgan edi. Shunday bo'lsa-da, Sangiorgio Pokiston hali ham eng ko'p odamni qatl etuvchi davlatlar safida qolmoqda, deydi. Amnesty International 2016 yilda Afg'onistonda 6 odam qatl etilganini qayd etgan. Ularning barchasi terrorchilikda aybdor deb topilgan. Afg'on rasmiylari o'lim jazosiga hukm qilish terrorchilar shaxsini pasaytirishini aytib keladi. Ammo tashkilotga ko'ra, buni tasdiqlovchi dalil yo'q. Belarus 2016 yilda jinoyatchilarni qatl etgan yagona Yevropa davlatidir. O'tgan yilda mamlakatda qotillikka qo'l urishda aybdor deb topilgan kamida 4 nafar jinoyatchi qatl etilgan. Qozog'istonda 2003 yilda o'lim jazosiga moratoriy qo'yilgan. Ammo o'tgan yilning noyabr oyida Olmaota sudi Ruslan Kulekbayevni iyul oyida amalga oshirilgan terror hujumida ishtirok etishda ayblab, o'lim jazosiga hukm qildi. Rossiyada esa rasmiylar terrorchilarga qarshi o'lim jazosini tiklashga chorlamoqda. Ammo Rossiya Duma mart oyida yuborilgan o'lim jazosi bo'yicha yangi qonun loyihasi hali qabul qilinmadi. AQSh 2016 yilda jinoyatchilarni qatl etgan Amerika qit'asidagi yagona mamlakatdir. O'tgan yilda umumiy hisobda 32 odam qatl etilgan. Bu 1973 yildan beri kuzatilgan eng past ko'rsatkichdir.
ozodlikni eshityapsiz. O'zbekiston va jahon yangiliklarini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun. Ozodlik to'lqinlarida siz endi esa qurultoy eshitirishni tinglashga taklif qilamiz. Uni hamkasbim Abdulla Iskandar tayyorlagan. Havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi eshittirishimizni Stokgolm saboqlari deb atadik. O'zi Stokgolm sindromi degan bir so'z bor. Bu holatga to'g'ri kelmaydi. Stokgolmda bo'lgan terakt o'sha yerda gumonlanuvchining o'zbek ekanligi, Rahmat Oqilov degan samarqandlik o'zbek ekanligi bugungi kunda juda ko'p savollarni uyg'otmoqda. Nega o'zbeklardan o'shanaqa terror amalini qiladiganlar chiqadi degan savollar paydo bo'lmoqda. Bu savollar bejiz emas. Bundan oldin Peterburg shahrida, bundan oldin Istanbuldagi o'sha tungi klubni qirg'in qilgan o'sha Masharipov voqeasi va o'tgan yillarda Amerika Qo'shma Shtatlarida mana Barak Obamani o'ldirishga chog'langani uchun hozir qamoqda jazo o'tayotgan Ulug'bek Qodirov masalasi kabi masalalar ko'p. Ya'ni shuning uchun ham Stokgolm saboqlari deb atadik. Eshitirishimizda Ulug'bek Haydarov qatnashyapti. Ulug'bek, bir o'zbek shunaqa ishni qilmaydi, u tashqaridan zombi qilingan, bu narsani hech bir zamonda bir o'zbek musulmon qilmaydi degan gaplar bor-da. Siz ham shunaqa o'ylaysizmi Ulug'bek? Yo'q, deya olmayman. Millatim ancha o'zgarib ketdi bu o'sha deya olmayman. Bor o'sha qandaydir guruhlar bor, boshqaradigan o'sha rassilkalar o'qib hayron qolaman. O'zimiz o'zbeklar yozadi shuni. Qanaqadir guruhlar yozib chiqishadi-da, o'qib hayron qolaman. Bu qanaqa, bular ham shu o'zimizni mamlakatdan chiqqan odamlar, nima targ'ib qilishadi bular, bularga shunaqa kerakmi deb o'ylab qolaman. Bor bu narsa, lekin biz millat bu ishni qilmaydi hech qachon, boshqa deya olmayman. Mana qilishyapti. Jamshid Muxtorov mana masalan, o'zi o'sha O'zbekistonda ezgulik jamiyatining vakili bo'lgan, lekin Amerikaga kelib, aynan shunaqa ayblovlar bilan hozir mana 4 yildan o'tdi, qamoqda o'tirib. Aynan biz shu o'zimiz O'zbekistondan chiqqan muhojirlar bilan qattiq yaqin aloqa qilib turadigan qandaydir radikal guruhlar bor deb ishonaman men. Masalan o'sha Jamshid Muxtorov desan, yana Amerikada o'sha qo'lga olingan, o'sha Istanbulga ketish oldidan aytgan edi, Istanbulga boraman, o'sha yerda bir uchrashadigan odamlarim bor, qiladigan ishlarimiz bor deb. Bu tergovda ham yangradi bu narsa. Demak o'sha qanaqadir bir guruhlar bor, o'rganilgan bular. Bu bir odamni ongida portlashga o'xshaydi-da. Kechagina tinchgina yurib, mamlakatda yurib, men uydan qochib chiqib, men shunday bo'lib keldim bu yoqqa, menga qochqinlik maqom beringlar deb olishadi-da. Keyin shu ishlarni qilishi hech to'g'ri kelmaydi aqlimga. Ulug'bek Haydarov fikrlari edi. Kanadadan muhojirlik olgan siyosiy qochqin va jurnalist. Eshitirishimizda mana taniqli imom Obidxon qori Nazarovning o'g'li Davudxon Nazarov ham qatnashadi. Davudxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana siz o'sha voqea sodir bo'lgan Shvetsiyadan qatnashyapsiz. Odamlarda bir andisha paydo bo'ldi-da, bir uyat tuyg'usi, vijdon azobiga o'xshagan. Shu ma'noda nima deb o'ylaysiz, bir musulmonlar vakili sifatida Shvetsiya mulozimlari ham aytayaptiki, chetdan kelgan qochqinlar potensial o'sha terror amalini oshirishni nimasi potensial inim o'sha degan bir ma'noda ayblovlar, barmoqni bigiz qilib ko'rsatishlar bor-da. O'shalarga sizning munosabatingiz nima deysiz endi, Davudxon? Albatta, O'zbekiston xalqi yoki o'zbek xalqi boshqa millatlarga qaraganda uni hech qanday bir ortiq joyi yo'q. Hamma millat kabi o'zbeklarni ichida ham yaxshi insonlar bo'ladi va ba'zida shunday xunuk ishlarni qiladigan, shunday terror ishlariga qo'l urib qo'yadigan odamlar ham bo'ladi. Buni qisman tabiiy holat deyishimiz ham mumkin. Siz aytganday, o'sha hozirgi bizni vaziyatimiz, Shvetsiyadagi o'zbeklarni holati qisman biroz mana shu terrorist gumonlanuvchi shaxs o'zbekistonlik ekanligi ko'pchiligimizni biroz uyaltirganday, biroz andisha holatiga solganday bo'lyapti. Lekin o'zi aslida men aytardimki, bu o'rinda biz o'zbekligimiz uchun yoki musulmonligimiz uchun hech qanaqangi bir uyaladigan, boshimizni egib pastga qarab yuradigan vaziyatga tushmasligimiz kerak. Bundan taajjublanmasligimiz kerak. U o'zbek bo'lsa, o'zbekligi uchun bu ishni qildi. Biz shuning uchun uyalyapmiz deb tilimiz qisiq bo'lib yurishi to'g'ri bo'lmaydi. To'g'ri bu gap, Davudxon, lekin oramizdan birisi edi.
Biz bilan birga namozga borgan Samarqandlik namozxon o'zbek, musulmon o'zbek. Oramizdan birisi demak, bundan oldin mana Istanbuldagi voqea, o'sha Masharipov voqeasi. Ketma-ket kelyapti-da biror joyda bir portlash bo'lsa, o'zbek emasmi-ekan degan savol paydo bo'ladigan. Bo'ldi-da. Shu ma'noda bir savollar yo'qmi? Balkim o'zimizda ham ayb bordir, odam o'zini ham taftish qiladi-ku. Hammada ayb bor. Hammada o'zi o'zini xato kamchiligini o'ziga nisbatan o'zi tanqidiy nazar bilan ham qarash kerak. Bu to'g'ri. Lekin u o'sha vaziyatni tahlil qilgan paytda agarda biron bir aniq konkret bir holat haqida gaplashadigan bo'linsa, unda o'sha narsani atroflicha o'rganish kerak bo'ladi. Agar umumiy shaklda gaplashiladigan bo'lsa, hali u shaharda, hali u mamlakatda, hali bu mamlakatda bo'layotgan terror hujumlarini umumiy shaklda baholaydigan bo'lsak, unda vaziyatga umumiy baho berishimiz kerak bo'ladi. Mana bu oxirgi vaziyatdan kelib chiqib turib aniq bir konkret holatda gaplashadigan bo'lsak, bizga shu kungacha ma'lum bo'layotgan ma'lumotlar uni hech qanday dindor ekanligi, ibodatli ekanligi, biz bilan yonma-yon masjidga borib namoz o'qiganligi haqida menda hech qanday ma'lumot yo'q. Balki buni aksi hozircha ayni mana shu ish ustida tergov ishlar bilan mashg'ul bo'lgan shunday shu ishlar bilan shug'ullanayotgan mana aloqam bor huquq tartibot idoralaridagi manbalarning aytishicha hozircha bu o'sha tilini uchida men musulmon bo'lganim uchun shu ishni qildim, e'tiqodimdan kelib chiqib turib qildim degani bilan lekin uning tarixi, uni kelib chiqishi, uni hayoti bu narsani ishora qilmayapti. Ya'ni u diniga bog'lash logikaga to'g'ri kelmayapti, aqlga to'g'ri kelmayapti. Qarangda, Toshkentda ham ma'lum bo'lgan ekan bu odam. Biz eshitirishdan oldin Toshkentdagi mintaqaviy tahlikalar markazining direktori Viktor Mikhaylov bilan gaplashdik. Center regionalnik ugroz degan tashkilotning rahbari Viktor Mikhaylov bilan gaplashdik. Viktor Mikhaylovning aytishicha, Rahmat Aqilov Toshkentda Hizb-i Tahrir faoli sifatida nazoratda bo'lgan va qidiruvga berilgan. Bilasizmi, O'zbekiston rejimi, Karimov rejimi mana shunday o'zini tazyiqlari bilan shunaqa odamlarni yaratdi. Bu odamlar o'sha tazyiqlardan bezib chiqib ketdi. Shuning uchun bu O'zbekistonning mevasi degan fikrlar aytilyapti. Mana Amerika ovozining muxbiri Malikjon aytdi bu gapni, lekin ayni paytda Viktor Mikhaylov buni teskarisini aytayapti. Viktor Mikhaylovning gapiga quloq solsak. Я не верю. Абсолютная религиозная свобода, когда разрешено действие радикальных группировок, может привести к снижению количества террористов. По моей информации, все происходит как раз-таки наоборот. Чем меньше радикализировано общество, чем меньше в нем находится радикалов, тем меньше в нем террористов, которые сегодня уезжают на джихад в Сирию, в Ирак или Афганистан. Вот это абсолютно точно мои научные исследования, я их могу доказать фактической базой, статистической базой. Я даже вот такой скажу момент. По информации, которая сегодня есть, например, в прошлом году в Узбекистане не был рекрутирован ни один потенциальный муджахед на Ближний Восток или в Афганистан. А из России было рекрутировано больше 130 человек. Это с паспортами из Узбекистана. И о чем это говорит? Это же конкретная статистика. Бу Виктор Михайловны фикирлер еды Тошкендаги, уша мынтахави тахликалар маркази директоры. Уна айтышыча, Узбекистанда кейнги пайтта bir ortayam o'sha yaqin sharqqa rekrut qilingan, yollangan, mujohidlar guruhiga yollangan odam bo'lmagan. Ayni paytda Rossiyadan shunaqa yollashlar bo'lgan va Shvetsiyadan ham yiliga 8 ta o'zbek yollanyapti degan fikrni aytdi. Bu taxmini Abu Nusraga, o'sha Zafqatul Nusraga yollanyapti dedi. Ya'ni bu kishini aytishicha O'zbekistonni aloqasi yo'q, O'zbekiston rejimini aloqasi yo'q ekan bu gapga. Ya'ni bu nima O'zbekiston repressiv jamiyatini aloqasi yo'q deb aytayapti Viktor Mikhaylov Ozodlik bilan suhbatda. Endi eshitirishimizda toshkentlik blogger qatnashyapti, Qanot Odil. Qanot aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz nima deysiz, ya'ni bu yerda turli fikrlar aytilyapti. Birinchisi o'sha bu O'zbekistonda yaxshi bo'lgan va Shvetsiyaga kelib radikallashgan. Ikkinchi fikr, O'zbekistondagi siyosiy rejim, o'sha yomon rejim bois bu odam bezib nimaga kelgan, Shvetsiyaga keyin radikallashib, qochqinlik maqomi berilmagandan keyin achchig'i kelib shu ishni qilgan. Uchinchi holat, bu O'zbekistonda ham radikal bo'lgan, bu yoqqa kelib ham radikal bo'lgan va Shvetsiyadagi erkin holat bois bu o'zini
amalini amalga oshirgan o'sha gumonlanuvchi degan fikrlar aytilyapti. Sizning fikringiz qanday, Qanot aka? Ko'proq uchinchi tushuntirish tarafdoriman. Albatta, radikallik urug'i O'zbekiston jamiyatida nafaqat davlat tomonidan, balki butun jamiyat tomonidan shu radikallik urug'i sochilgansa bo'ladi, ekilgansa bo'ladi. Erkin jamiyatda, Shvetsiyadami, Amerikadami, Rossiya jamiyati ham nisbatan erkinroq O'zbekistonga qaraganda va u yerda shu radikallik urug'i gullab ketadi desak bo'ladi. O'zbekistonda kim ekyapti buni? Chunki bizga qanaqadir gapingizda bir mantiq yo'q-da edi. O'zbekistonda din, e'tiqod nazorat ostida bo'lsa, biror bir da'vat boshqa narsa bo'lmasa, ko'pincha uydirilgan ayblar bilan qamalayotgan haqida ma'lumotlar keladi-da bizga. Ya'ni qanday qilib O'zbekistonda kim urug'i ekadi? Nima deb o'ylaysiz shuni? Bu masala men e'tibor berdim. Hali Sovet davrida SSR tarqamasdan turib, Vodiy, Toshkent viloyat taraflariga juda ham intensiv Qirg'iziston hududidan diniy dasturlar translyatsiya qilinar, televizion dasturlar. Shu tarafdan, ikkinchidan davlat rahbariyat xo'p diniy ekstremizmga qarshi kurash bayon etgan, lekin diniy argumentlarga asoslanib, biz ham jamiyatimiz musulmon jamiyat, biz musulmon qadriyatlarni qadrlaymiz, quvvatlaymiz degan argumentatsiya ham diniy bo'lgan va shu sharoitda, shunday muhitda albatta har qaysi g'oyaning, har qaysi mafkuraning o'zining ekstremal ko'rinishlari albatta bo'ladi. Diniy ko'rinishlar ham bu narsadan istisno emas, mustasno emas. Ya'ni davlat dinga qarshi kurashda diniy argumentlarni qo'llaganligi bu ko'zga ko'rinarli bo'lib turibdi. Blogger Qanot Odil fikrlari edi. O'zbekiston tarafi haqida gapirmoqchi edik. Mana Viktor Mikhailovga savolim bor edi. Viktor Mikhailov, siz aytayapsiz, O'zbekiston jamiyatan aloqasi yo'q. Keyingi paytda biror marta ham shunaqa hodisa ro'y bermagan deyapsiz. Lekin, masalan, O'zbekiston masjidlaridagi va'zlarni keyingi paytda erkinlashganida ko'ramiz. O'sha sumalak masalasida bo'lsin, yoki qo'shiqchilar masalasida bo'lsin, yoki mana doyalar masalasida bo'lsin, va'zlarni biroz bo'lsa ham erkinlashganini ko'ramiz. Bu narsalar ham ta'sir qilmaydimi umumiy vaziyatga? Viktor Mikhailov. Я с вами согласен, Шухрат. Я вам больше скажу. Я тоже нахожусь, я подписчик у них, да, в Телеграме, какие они дают ответы. И вы совершенно справедливо затронули проблему. Например, парень задает вопрос: я могу играть в шахматы? Ему отвечают: нет, что вы, это харам. Я понимаю, что где-то что-то идет не так, да. И не забывать, да, традиции, которые складывались многие последние годы, которые были, когда религия была отдельно, государство было отдельно. У нас же был светский ислам, да, который много что допускал. И, но я с вами согласен. В этом, Шухратке, я с вами согласен. Виктор Михайлов, демек, хар холда Узбекистане ям хсасы бар, деген фикирге келді, охр ахабад. Набахар Имамова, бізе білен алақада, хазыр Америка авазыдаги хамкасмым. Демек, Стокголм, саваллары, Стокголм сабақлары деген мавзуны мухакема кіліяпміз, лекен мавзу анча кейн. Бұнан алдын, Amerika Qo'shma Shtatlarida, masalan, Brooklynda, Coloradoda, boshqa joylarda ham o'zbeklar qo'lga olindi va ularni borgan joyda integratsiya bo'lmasligi va ko'pincha radikal ekstremist guruhlar bilan aloqaga kirishi kuzatiladi. Shuni asosiy kuzatuvchilar buni aybdor deb bilishadi-da, mana shu integratsiya bo'lmaganligini. Balki boshqa sabablar ham bordir. Navbahor, sizning kuzatishlaringiz. Bir necha xulosam bor bu borada. Birinchidan, bu yoshlar deylik, bu o'zbekistonliklar qayerda yashashidan qat'iy nazar radikallashgan bo'lardi deb o'ylayman. Agar ular hozir vatanda yashayotgan bo'lsa ham, mana shunday fikr g'oyalar ularga ta'sir qilgan bo'lar edi. Lekin gap shundaki, ular erkinroq jamiyatlarga chiqib ketishgan va u yerda vaziyat bilan yuzlashgan. Birinchidan, ular kattaroq jamiyatdan, jamoadan yakkalanib qolgan. Jamiyat ularga begona, ko'p hollarda tilni bilishmaydi, ko'p hollarda o'z yo'lini topib keta olmagan, ya'ni boshqalarga o'xshab ko'pchilik singari, masalan, o'qish, ish, oilaviy hayot, professional hayot bilan band bo'lmagan odamlar. Endi umumiylashtirish ham kerak emas, chunki hammaning o'z yo'li bor deymiz.
Lekin bularni birlashtirib turgan narsa mana hozir siz so'raganingizdek, umum o'sha g'oyalar, o'sha radikal g'oyalar, o'sha radikal mafkura, mutassiblik deylik. Ular bu g'oyalarga qaysidir jihatdan moyil deb o'ylayman. Agar O'zbekistonda bo'lganida balki O'zbekistonda ham mana shunday egri yo'llarga kirib ketgan bo'lar edi. Yana bir narsa shundaki, biz bu shaxslar haqida atroflicha ma'lumotga ega emasmiz. Men o'zi masalan birortasi bilan yuzma-yuz suhbatlashmaganman, birortasi bilan ularning tarixi haqida, ular bosib o'tgan yo'l haqida to'liq ma'lumotga ega emasman va men singari ko'plab jurnalistlar ham bunday ma'lumotga ega emas. Ya'ni ular bilan gaplashmaganmiz. Tanish bilishlar bilan gaplashganmiz. Atrofdagi odamlar bilan masalan men o'zim Amerikada qo'lga olingan, Nyu-Yorkda 2 yil oldin qo'lga olingan 5 o'zbekistonlikni tanigan lar bilan gaplashganman. Jamshid Muxtorov dedingiz, Kolorado, Idaho shtatlarida ayblangan, sudlangan o'zbekistonliklarning tanishlari, ayrim hollarda ularning oila a'zolari bilan gaplashganman. Bu ko'pchilik hamisha shokda ekanini aytadi. Bu nimadan dalolat beradi? Ya'ni biz bir-birimiz haqimizda yaxshi bilmaymiz. Vatandoshlar bir-biri haqida yaxshi bilmaydi. Endi vatandoshlarni bir-biri haqida yaxshi bilmagani uchun ayblash ham qaysidir jihatdan asossiz, chunki hamma o'zi bilan o'zi ovora. Menimcha mana shu juda ham muhim faktor. Ya'ni chet elga chiqqandan keyin hamma o'z yo'lini qidiradi. To'g'rimi? O'z tirikchiligi bilan band, o'z tashvishlari bilan band va bir-birimiz bilan gaplashganimizda odatda yuzaki muloqot bo'ladi. Hech kim o'tirib bir-birining dardini, seni nimalar qiynayapti, ruhiy salomatliging qanday yoki ruhiyat, din, e'tiqod, qanchalik integratsiya jarayoni deylik, assimilyatsiya jarayoni qanday kechyapti, til o'rganyapsanmi, nima muammolar bilan yuzlashyapsan deb kamdan-kam hollarda so'raymiz. Bu ham o'ziga xos menimcha ta'sir ega. Endi yana bir narsani kuzataman, vatandoshlar ko'pincha bir-birimizga qaramayapmiz, bir-birimizga e'tibor bermayapmiz, ayniqsa din bilan jiddiy shug'ullanmayapmiz degan fikrlarni ham o'rtaga tashlashadi. Xulosam shuki, masalan, din bilan vatandoshlar shug'ullanishi kerakmi o'zi? Inson e'tiqod bilan o'zining agar shaxsiy masalasi deb qaraydigan bo'lsak, ayniqsa g'arb mamlakatlarida bilasiz, yondashuv shunday. Mayli, e'tiqod erkinliging bor, xohlagan diringa sig'in, namoz o'qiysanmi, cherkovga borasanmi, bilganingni qil, lekin boshqalarga nisbatan o'zingni qilma degan bir tushuncha bor. Endi O'zbekistonda ham shuni ko'ramiz. Lekin O'zbekistonda bosim bor, O'zbekistonda repressiya bor, menimcha g'arb mamlakatlariga chiqqandan keyin o'sha savurdagi erkinlik bu yoshlarga qaysidir darajada ta'sir qiladi. Lekin mana oxirgi misolda ko'rdikki, Shvetsiyada 4 farzandli ota haqida gap ketmoqda. Bir narsa urg'ulab o'tish kerak, bular hozircha ayblov, to'liq bularning jinoyatchi ekani isbotlanmagan, lekin 4 farzandning otasi o'zini mana shu yo'lda qurbon qilishga bel bog'lagani, menimcha bu nafaqat deylik, O'zbekistondan ekani, dini atrofidagi odamlarga bog'liq. Bu yerda menimcha qandaydir bir shaxsiy muammolar, ruhiy muammolar haqida gap ketyapti. Va boya aytganimdek, to'liq ma'lumotga ega emasman. Navbahor, rahmat. Navbahor, mana sizdan oldinroq o'tgan kunlari Polat Oxunov bilan gaplashuvdik. Polat Oxunov hozir biz bilan aloqada, darvoqa. U kishi ozod nazar eshittirishida terrorchilarning otasi O'zbekiston diktaturasi, onasi esa radikal diniy oqimlar dedi va Shvetsiyadagi ko'p o'zbeklarni integratsiya bo'lmaganligini misol qildi. Masalan, maktablarga bolalarni bermaydi deb. Bu suhbatdan keyin bizga e'tirozlar bo'ldi. Polat aka, mana shu e'tirozlarni eshitasizmi? Yo'q, bu e'tirozni eshitmasam ham bilsam kerak. Mana Muqimjon Mahmud bizaga ovozli yubordi, mana sizga radda yubordi, biz jamiyatga integratsiya bo'lganmiz degan ma'noda. Jamiyat rivojiga hissa qo'shish bilan bolalarning ayrim darslarga qatnashmasligi qarama-qarshi qo'yilyapti. Bu gap radikal diniy oqimlarning ta'rif tavsifi belgilari mana shular degandek aytilyapti. To'g'ri. Rasm darsining hammasi emas odam rasmini chizish. Musiqa darsining hammasi emas o'g'il qizning bir-birini quchoqlab raqsga tushishi. Sport darsining hammasi emas o'g'il qiz aralash bir-biriga mingashib ketadigan o'yinlarni o'ynashi. Suzishda ham qiz bolaning ichki kiyimda bolalar yonida bo'lishi kabi joylari dinimizga ham o'zbegona madaniyatimizga ham to'g'ri kelmaydi. Bu odamning o'z dini va milliy madaniyatini saqlab qolishga harakat qilishidan boshqa narsa emas. Buni shvetlar to'g'ri tushunadilar va shunga mos sharoitlar yaratib beradilar.
Lekin shu bolalarning ota yoki onalari qayerdadir ishlab, soliq to'lab, baholi qudrat jamiyat rivojiga o'z hissalarini qo'shib kelmoqdalar. Ya'ni bu ikki ish hech ham bir-biriga zid ishlar emas. Ikkinchidan, men Shvetsiyada bolasini maktabga yubormagan bironta ham ota-onani ko'rmadim. Eshitganim ham yo'q. Uchinchidan, mening ham bolalarim o'g'il-qiz aralash raqslarga tushmaydilar. Qizlarim bolalar yonida ichki kiyimda suzmaydilar. Shu bilan men radikal bo'lib qolamanmi? Ikki o'g'lim mus ustidagi xokkeyda hakamlik qilishadi. Shu vaqtga qadar 4000 dan ortiq matchlarga hakamlik qildilar. Ularning yuzlagan shved o'rtoqlari bor. Yaqinda uyimga qizimning o'g'il va qiz sinfdoshlari kelishib, kechgacha to'polon qilib, o'ynab, yayrab ketishdi. Qizimning ro'moli sinfdoshlarining biri bo'lib yurishiga xalaqit qilganini mutlaqo sezmadim. Hatto o'qituvchilari uning ro'moliga havas bilan qaraydilar. Kelganimdan buyon o'zim ham ayolim ham ishlaymiz. Bir necha shved oilalari bilan bordi-keldi qilamiz. Men shuni jamiyatga aralashish deb bilaman. To'rtinchidan, yoshlar qoni qaynoq bo'ladi. Internetdan ta'sirlanib har baloga qiziqib ketaveradi. Jumladan radikal guruhlarga ham. Shuning uchun bo'lsa kerak, biron to'y yoki boshqa yig'inni ko'rmadimki, ustozlar kuchli-kuchli dalillar, pur hikmat ma'ruzalar bilan yoshlarni shunday buzg'unchi guruhlardan ta'sirlanib qolishdan ogohlantirmagan bo'lsalar. Shunga ko'ra, menga qolsa bu muhitni radikallashishga olib boradigan emas, aksincha radikallashishning oldini oladigan muhit deb atagan bo'lardim. Terrorning ota-onasi diktatura bilan radikallik bo'lishi mumkin. Bu gapga e'tirozim yo'q. Ammo menga o'sha terrorni tug'ayotgan diktatura bilan radikallikning o'zining ota-onasi ham bittaga o'xshab ko'rinadi. Demoqchimanki, diktatura va radikallik egizaklardir. Bu Muqimjon Mahmudov bizga yuborgan ovozli maktub edi. Muqimjon Mahmudov Shvetsiyada yashayotgan o'zbekistonlik musulmon muhojirlardan biri. Polat aka, nima deysiz endi shu masalaga? Endi juda katta matn ekan. Men juda maroq bilan eshitdim. Juda chiroyli gaplar, lekin men o'sha xavfli deb yurgan so'zlarni uchratdim-da bu odamni yozganida. Masalan, dinimizga to'g'ri kelmaydi, millatimizga to'g'ri kelmaydi deb odamlarni bo'lish ruhiyati bor-da bu xatida ham. Ularniki bizniki to'g'ri, ularniki noto'g'ri, bizniki halol, ularniki harom deb odamlarni bo'lish bu eng yomon narsa deyapman-da. Bu diniy tushunchalarni odam o'zi uchun, o'zini oilasi uchun saqlab, jamiyatga aralashtirmaslik kerak. Ya'ni bu narsa muhit o'shalarga qarasa, muhitdan o'tib chiqadimi o'sha Stokgolm voqeasi kabi voqealar siz nazaringizda? Yo'q, men bu muhitdan o'sib chiqmaydi. Men aytmoqchi bo'lganim, o'sha intervyuda ham shuni urg'uladim. Odam bir-birini men musulmon, sen kofir, men halol, sen harom, meniki to'g'ri, seniki noto'g'ri, bizga to'g'ri keladi, senga to'g'ri kelmaydi deb ajratishni boshlaganda radikallashishga va shunday nafratga birinchi qadam qo'ygan bo'ladi deyapman-da. Va xuddi shunaqa g'oyalar odamni asta-sekin rivojlanib, jamiyatda bo'linishga, jamiyatda bir-biriga nafratni rivojlanishiga va oxir-oqibat bunday odam radikal ekstremist guruhlar uchun tayyor bir material bo'lib qoladi. Bu bilan biroz ishlab yaxshi tushuntirish bersa, mudhish voqealarni qivorishi mumkin. Polat aka, mana Shvetsiyadagi musulmonlar va umuman tashqaridagi Turkiyadagi musulmon, o'zbek musulmonlari. Bizning nimamiz o'sha fokusimiz o'zbek musulmonlari haqida. Ularni yozganlariga ko'zim tushadi, oyat keltirishadi-da. Mana nasroniylar va yahudiylar bilan do'st bo'lmanglar degan oyatni yaxshi ko'rishadi. Men o'sha Muqimjon akadan so'radim, nima degani bu? O'sha dushmanlik kayfiyati emasmi bu yozganlaringiz desam, bunga ham yozma maktub yubordi, ya'ni tushuntirib. Muqimjon akani eshitib ko'rsak. Xo'p, g'ayri dinlar bilan o'zaro adovat, ularni do'st tutmanglar deganda nimani tushunamiz? O'zaro adovat degani yo'lda uchragan har bir g'ayri dinga qovoq uyib, xomrayib, nafrat izhor qilish yoki g'ayri dinlar bilan yaxshi muomalada bo'layotgan musulmonlarni ayiblash degani emas. Islom va musulmonlarga nisbatan g'ayri dinlarni shartli tarzda 3 toifaga ajratish mumkindir. Birinchisi qarshilar, ikkinchisi befarqlar, uchinchisi tarafdorlar.
tarafdorlarning qarshilar tarafiga og'ishi yoki qarshilarning tarafdorlar tarafiga og'ishi ko'p hollarda biz musulmonlarning xatti-harakatimiz va ular bilan bo'ladigan muomalalarimizga bog'liq. Har uchala toifaning bari bir tili bir degan dalil bilan hammasiga bir xil nazar bilan qarash hikmatdan emas deb bilaman. Ular orasida ham musulmonlarga nisbatan qanday muomala bo'lish haqida yaxshigina ixtiloflar bor. Qarshilar islomni zo'ravonlik dini deb talqin qilishga zo'r berib urinayotgan bo'lsalar, tarafdorlar orasida bu fikrga qarshi chiqayotganlar ham anchagina. Xullas, holatga va odamga qarab ish qilish maqsadga muvofiq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Muhimjon Mahmudni gaplar edi bu, bizga ovozli fayl yubordi. Yana bu kishi aytdiki, "Men birorta ekstremistik kayfiyatdagi o'zbekni Shvetsiyada uchratmadim" dedi. Buni ham ovozi bor bizda. Polat aka nima deysiz? Polat aka? Hozir bu o'qib bergan odam 21-asrda yashaydimi yoki birorta bir hali 1000 yil oldingi qog'ozda o'qib? Yo'q, Shvetsiyada yashayapti. Shvetsiyada yashayapti-ku Muhimjon aka. Hozir Shvetsiyada yashaydimi? Ha, Shvetsiyada yashayapti bu odam. Yo'q, o'qigan gaplarini hali 1000 yil oldin yozilgan gaplarga o'xshatdi o'shinga. Hozir gapidan ham tushunsa bo'ladi hali musulmon bo'lmaganlarga dushmanlarni 3 toifaga ajratib ularga muomala qilishlar haqida gapirsalar bu juda xavfli gaplarda bular. Odamlar ya'ni Shvetsiyada hamma teng huquqli. Haqida gap ketyapti. Hamma teng. Men Davudxon ham shu yerda mana Obidxon qori Nazarovning o'g'illari Davudxon Nazarov ham eshitishimizda qatnashyapti. U kishini ham balki sizga savollari bordir. Davudxon aka, sizning savollaringiz bormi Polat akaga? Yo'q, mening savollarim yo'q, mening javoblarim bor. Bunday holatda mana biz ham juda uzoq yillardan beri dadamlar bilan shu mashhur din rahnamosi, namoyandasi Obidxon qori aka bilan birgalikda yashab istiqomat qilib kelyapmiz. Bu yerda o'sha aytilayotgan ba'zi bir ayblovlar yoki qoralovlarning ichida aytilyaptiki, ular harom, biz halol, ular bilan ko'rishmaslik kerak, ularni oldidan aylanib o'tish kerak degan narsalar mana bu Obidxon qori akani misolida aytishim mumkin. Dadamlar aslo bu shaklda bizga tarbiya bergan emaslar. Dadamlarning o'zlari mana shu yerda Shved maktabida din fani bo'yicha ta'lim berganlar, o'qituvchilik qilganlar va Shvedlar bilan doim muntazam ravishda chiroyli muomalada aloqada bo'lib kelingan. Mana men ham doim mana shunday har xil tashkilotlar bilan, inson huquqlari tashkilotlari bo'lsin yoki huquq tartibot idoralari bo'lsin, mana shunday idoralar bilan, tashkilotlar bilan doim muntazam yaqin aloqadamiz va muomaladamiz. Ularning deya hammasi biz haqimizda, musulmonlar haqida, aynan bizning oilamiz sifatida aytishim mumkin, doim chiroyli, yaxshi taassurotlar bilan eslaydi. Shuning uchun bu yerda musulmonlar ajrab oladi, harom deydi, nasroniylarni biz halolmiz deydi deganday og'ir ayblovlarga jiddiy asos bo'lmasa, umumiy qilib hammaga bunday ayblovni og'darishlik insofdan bo'lmaydi. Aynan bir muayyan masala haqida gaplashiladigan bo'lsa, unda misol bilan aytish kerak. Men bunday misollarni, bunday holatlarni aslo guvohi bo'lmaganman. Vaholanki mana men guvoh bo'lishim kerak. Men dadamlarni misollarda guvoh bo'lishim kerak. Dadamlar mana necha minglab insonlar uchun diniy ulamo sifatida tanilgan shaxs. Men aytishim mumkin edi, men dadamlar bizga shunaqa tarbiya berganlar, aylanib o'tishimiz kerak, ular bilan aloqani cheklashimiz kerak deganlar deyishim mumkin edi. Vaholanki aksincha, unday emas. Tushundim, ya'ni dinda biz Obidxon qori akani o'zi bilan juda ko'p suhbatlashganmiz, xabaringiz bor, ya'ni bu sohada u kishining munosabatlarini bilamiz, ya'ni u kishi do'stlik, barobarlik, tenglik tarafdori bo'lgan har doim. Hozir ham shunaqa. Alloh uzoq umr bersin u kishiga. Polat aka, sizni fikrlaringiz, ya'ni mana sizdan oldin Viktor Mikhaylov gapirdida sizga biroz e'tiroz bildirdi. Ya'ni O'zbekiston rejimining mahsuli emas bular. O'zbekiston rejimi qaytanga bu o'sha xavfni kamaytirdi dedi. Viktor Mikhaylov bu Toshkentdagi mintaqaviy tahlikalar markazi direktori. Polat aka, nima deysiz shu masalada? Yo, endi bu masalada men ancha gapirganman, chunki O'zbekiston mustaqil bo'lganda diniy qarashli odamlar va oqimlar chayib ketganda birdaniga. Tinglayotganingiz qurultoy eshittirishini to'la tarzda internetdagi sahifamizda eshitishingiz mumkin.
Shu bilan dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uni Pragadagi studiyadan men Barnon va taqdim qildim. Yana shu o'qlarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling.